Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanining tog'li hududlarida bo'rilar gala-gala bo'lib, aholining qo'y echkilariga hujum qilyapti. Tumanning Kangli qishlog'ida bo'rilar bir haftada 30 ga yaqin qo'yni bo'g'izlagan. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Kangli qishlog'ida yashovchi Sherxul akaning ozodlikka aytishicha, tuman hokimligi va militsiya bo'rilar galasiga qarshi kurashish uchun deyarli hech narsa qilmayapti. Bo'rilar hujum qilib qo'y va otlarni bo'g'izlab ketyapti. Uchastka bo'ylariga aytdik, ular yig'ilib muhokama qilishyapti, lekin bo'rilar hujumi bu bilan to'xtamayapti. Kechasi dalaga chiqishga ham qo'rqib qoldik, deydi Sherxul aka. Jizzax viloyat hokimligining ismi sir qolishini aytgan mulozimi bo'rilar chorvaga hujum qilayotganini tasdiqladi. Mulozimning aytishicha, qishloqlardagi aholining qarovsiz qolgan chorva mollariga bo'rilar galasi hujum qilayotgani holatlari ilgari ham kuzatilgan. Biroq mulozim talofatlar ko'lami borasida hozircha aniq raqamlar yo'qligini aytdi. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani militsiya bo'limi esa bo'rilar hujumiga qarshi hozirdan uchastka nazirlari oyoqqa turg'izilganini bildirdi. Bo'rilarning aholi yashash joylariga ochiqchasiga kelayotganining bir qancha sabablari bor, deydi Sherxul aka. O'rmonda bo'rilar uchun oziq-ovqat deyarli qolmagan bo'lsa kerak. Shuning uchun hozir bular bizni qo'y echkilariga hamla qilyapti. Kangli qishlog'ida yashovchi Sherxul akaning aytishicha, bo'rilar yo'q qilinmasa, yaqin yillarda ular yana ham ko'payib ketishi mumkin. Bo'rilar bolalab ko'payib yotibdi. Ular oldinlari otilar edi. Hozir hech kimni ish yo'q, deydi Sherxul aka. Toshkentdagi Life Planet hayvon sevarlar jamiyati xodimasi Tatyana Novikova ozodlik bilan suhbatda bo'rilar otilishiga qarshi ekanini aytadi. Волков отстреливать тоже не очень хорошо. Как-то надо эту проблему решать. Волков тоже жалко, они же санитары всё-таки, они же Я так думаю, что и волки они разбирают. Может быть, баранов они не совсем здоровых режут, я не знаю. Biz bo'rilarning otib tashlanishiga qarshimiz, chunki bu jonzot O'zbekistonda shundoq ham qirilib ketyapti. Cho'ponlarni tushunamiz, lekin cho'ponlar qo'y echkisini bo'rilarga yem qilib qo'yavermasin-da. Bo'rilar hujumidan himoyalaydigan vositalar ko'p-ku. Qo'ylarni himoyalash uchun bo'rilarni otib tashlash noto'g'ri, deydi Tatyana Novikova. O'zbekistonda bo'rilarning chorvaga hujumi bundan oldin ham kuzatilgan. O'tgan yili Jizzaxning G'allaorol va Forish tumanlarida bo'ri va tulkilar ko'paygani, bo'rilar gala-gala bo'lib, aholining qo'y echkilariga hujum qilgani haqida Ozodlik xabar bergan edi.